Aqıllarga nima kerak? Bir kuni payg'ambar alayhissalom ig'ir kasal bo'lib qolgan bir kishining kasalini ko'rgili beribdi. Hamda u kishidan "Tining sog'lom vaqtlarda Allohdan nimalarni tilaganting?" deb so'rabdi. "Ey Parvardigorim, agar qiyomat kuni tortadigan jazolarim bo'lsa, mushu dunyoni naqlashtirib bergin" deb tilaydim deb javob beribdi bemor. Payg'ambar alayhissalom bemorga "Subhanalloh, subhanalloh, Alloh barliq shirk nuqsondan poktur. Sen bu azoblarga bardoshlik bera olmaysan. Ey Alloh, dunyo va oxiratda yaxshilikni bergin. Davzax azobini saqlagin" deb tilasang bo'lmasmidi? debdi. Rivoyatlarda aytilishicha, Yusuf alayhissalomning turmudagi vaqti uzrab bir qancha yil bo'lganda, Yusuf alayhissalom duolarida "Ey Parvardigorim, meni turmuda uzoq tashlayotding" deb iltijo qilgan ekan. Alloh Yusuf alayhissalomga "Sen turmuni so'raganding berdim. Agar omonlikni so'ragan bo'lsang, omonlikni beratdim" debdi. Alloh Qur'oni Karimda Yusuf alayhissalomning tili orqali mundoq deydi: "Ey Parvardigorim, menga ular undigan narsadan, ya'ni fohishidan zindan yaxshiroq. Qadrli qarindishim, yuqorqidagi so'zlarni va orzularni qancha qitim qilganligingizni o'ylab baqing." Imom Mavardi mundoq deydi: "Har bir kishining taqdiri shu kishining so'ziga bog'liq. Allohdan tilaydigan tilak va duolaringizning eng yaxshi bo'lish, dunyo va oxiratda baxtlik bo'lish uchun gap so'zingizga ega bo'ling. Eg'izingizdan qandoq so'zlarning chiqmasligini qattiq kontrol qiling. Qilmoqchi bo'lgan so'zlarni qalbingizning yoki iymoningizning tasdiqidan o'tkazing." Shayx Ali Tantaviy o'zi haqida hikoya qilib mundoq deydi: "Bu hikoya men Shamda qozi vaqtimda bir qitimliq do'stlarim bilan bo'lgan kesik o'ltirishda yuz bergan edi. Tuyuqsiz nafsim qattiq siqilib, bo'g'ilib ketdim. Do'stlarimdan uyga qaytishimga ijozat qilishni o'tgan bo'lsam-mu, do'stlarim kechini men bilan birga o'tkazishda ching turib oldi. Lekin men og'riqqa chiday olmay do'stlarimga sirtga chiqib aylang'ach sop havodan nafaslanib kiray dedim-da, yolg'izla sirtga chiqdim. Qorong'u kechida ketib o'tib, tuyuqsiz sohilning orqa tarafidan bir kishining yig'a va ahzorini angladim. Berib qarasam, qiyinchilikda qolgan yolg'iz bir ayol ichidan o'ksib yig'lab duo qilib o'tibdi. Uning yaqinlashib, "Nima uchun buncha yig'laysiz? Sababi nima?" deb so'radim. U ayol javob berib, "Erim zolim bir kishi edi. Bolarimni tortib olib, uydan qo'g'lab chiqardi. Hamda bir necha kun meni ko'rmaydiganligiga qasam qildi. Mening hech qanday tuqqanim, boradigan yerim yo'q" dedi. "Nima uchun qozixonaga bormadingiz?" dedim u ayolga. Bu ayol bir pas o'ksib yig'ilgandan keyin, "Bir ayol kishi qandoqmi qozi bilan aloqa qila olsin? Qozini yeniga bora olsin" dedi. Shayx Ali Tantaviymi ta'sirlangan holda ko'z chiqibdi. Aslida bu ayol yuqorqi so'zlarini Allohning uning oldiga qozini akilib berganligini bilmay turib da'vatgan ekan. Alloh shirk nuqsondan poktur. Ali Tantaviyni qorong'u kechida bu ayolning yeniga kelib ahvolini so'rashga kim buyurgan? Kimni o'rlashtirgandi? Bu ayol Alloh taolo shuncha tez ijobat qilgudek qandoq duolari bilan duo qilgandi? Ey baxtsizlik va xo'rlik his qilguvchilar, dunyoni zulmat bosdigichlar, olamni zulmat besib, g'ofillar uyquga ketganda qo'lingizni osmonga egiz ko'taring. Barliq dardlaringizni, beshingizni kechirayotgan zulmlaringizni Allohning oldiga tashlang. Bu zulmatning tini qachonmi atar demak. Yuqorqisini anglagandan keyinmi qalbingizda siqilish qolmadimi? Qat'iy ishkilanmang. Chumilining mangan ovozini aniq anglaydigan mehribon Allohga yolvoring. Esiling, siz jazm qilingki, jafo mushaqqat ishida sabrlik bo'lib olg'a bosganingizdan keyinla yaxshilik va osoyishlik sizga quchoq ochadi. Zulm ichida yomon gumonlarni qilgan taqdiringizdami, Alloh sizni faqat va faqatla keyinchidagi yaxshi ishlar bilan sinab qiladi. Qarindishim, o'zingizni xushal tuting. Agar Yusuf alayhissalom mushaqqatli sinoqlarni boshdan kechirmagan bo'lsa edi, dadasi Yaqub alayhissalomning g'am qayg'usiga amal qilolmagan bo'ladi. Lekin Yusuf alayhissalom bir qancha yillik mushaqqatli imtihonni boshdan kechirgandan keyin Misrning azizi bo'ldi emasmi? Yuqorqi bayonlarni anglabmi, qalbingiz yana siqilarmi? Yanla jazm qilingki, sabrdan keyin dard alamlik azoblarning ochiqligini unutuldirish uchun sizni yaxshiliklar kutib turadi. Ey Alloh, bu uchur va ta'sirlik da'vatni echib anglab, manfaatlanganlarga har tarafdan rizq bergin. Rizqini keng qilgin. Bu uchurning do'stlari va atrofidagi kishilar orasida tarqatquchilarni hisob olmasdan, jazolamasdan jannatiga musharraf qilgin. Ularni g'am andishlaridan yiroq qilgin va qutuldirgin. Amin.